Mana shu ko'rayotgan hamma bizneslarni ishlatiga 45 ming so'mdan desam, ishonasizlarmi? Ketdi. Hech qaysi restorandan aniq bunaqa narx topa olmaysizlar. Bu joyda чёткий biznes lanchlar yo'lga qo'yishibdi. Bunda bitta suyuq ovqat, bitta quyuq ovqat, bitta salat, bitta ichimlik va bitta noni bor. Shularning hammasini narxi atiga 45 ming so'm, dahshat. Ovqatlarni ham o'zingizlar tanlab olasizlar. Suyug'iga mastava, chuchvara, qaynatma, okрошка, кукси, чечевица. Quyug'iga samarqand oshi, tovuq qanotlari, бефстроганов, chuchvara, qiyma kabob pyuresi bilan va tovuq kabob pyuresi bilan. Salatlarni ham 5 xili bor. Porsiyalari нормальный, mazalari ham чёткий. Окрошка lar ham qaymoqga bo'lgan. Tavsiya qilaman. Bu aksiya ish kunlari ertalab soat 11 dan kunduzgi 4 gacha amal qiladi. Kechga kelsanglar, qurtoba, Adana kabob, sachtava, beyti kabob, vaguri, sumboro, sokoro, xullas, выбор ko'p. Har xil mazali shirinliklar ham assortiment katta. Hammasini свежий o'zligi staylashadi. Joylari ham rosa chiroyli. Tepadan shahar atmosferasini tomosha qilib ovqatlanish mazza-yu. Tepaga chiqmayman desanglar, shu kunlarda pastda ham joylar tayyorlashyapti. Adres Chilonzor, Bunyodkor stadionidan kelganda Pionerskiy chorrahasida. Neus binosi terrasasi. Gorizont. Videoni eng yaqinlarga ham yuborib qo'yamiz. Aniq lokatsiya Telegram kanalda.